Sizlar bilan hozirman raspakovka chek qilaman. Bu umrimdagi eng chiroyli raspakovkam bo'ladi. Ma'lumot uchun aytib o'taman, men birinchi kursman va o'shaning uchun men birinchi kursimni noodatiy qilib boshlagim keldi. O'shaning uchun men o'sha akkauntdan bloknot zakaz qildim. Birinchisi shunaqa asal bo'lgan ruchkalar, qaranglar, asalligini, chiroyliligini. Ikkinchisi mana shunaqa men tilimda aytganda kitoblarga, bloknotlarga yopishtirish uchun kreativ nakleykalar. Ikkinchisi shunaqa har xil yargi svetdagi flomasterlar. Bular men uchun eng kerak bo'ladigan narsalar deb o'ylayman, chunki men birinchi kursman. Eng kichkina bloknot shunaqa asal, qaranglar, ichiga kunlik rejasi bo'ladi. Bizda keyingi bloknot, mana shunaqa asal bloknot. Ochib tezda. Ichiga ham qiziqdim. Xuddi ertakka tushib qolganga o'xshayman. Mana qaranglar. Wow. Mana shu bloknot yo'qotdi hozir o'zimga. Keyingi bloknot. Mana bu bloknot. Hamma bloknotlar shunaqa chiroyli qilib raspakovka qilingan. Menga buni usti shunaqa nежный yoqdi. Bu sevdim. Просто sevdim. Bir kun oldin o'rtog'im bilan magazinga borganimda xuddi shunaqa bloknot olaman deb qo'ydim. Mana o'zi oyog'i bilan keldi. Keyingi bloknotda o'zi shunaqa asal kaliti bor. Bunga sizlar sirlaringlarni memoryasinglar bo'ladi mana. Uni oldin aytib o'taman, menda kosmetika idishimni ham kalit bilan qulfchasi bor. Uni oldin aytib o'taman, menda kosmetika idishimni ham kalit bilan qulfchasi bor. Вообще yaxshi ko'raman shunaqa qulf bilan kaliti bo'lgan narsalarni. Katta kichkina bloknot, bunaqa. Buni ochib, bu ham ichi обычный, lekin bunga narsasiga zo'r. Keyingisi menga bir xullas tugamayapti. Men bu paketda ichidagi bloknot tugamayapti. Oxirgi bloknotlar shunaqa har xil. Oddiy, обычный bloknot, ichi to'rtburchakli, kateli, ikkitasi shunaqa bittasini 4 ta fonal qutida bo'ladi. Shunaqa ajratib chiqilgan. Ikkalasining ham rangi, xullas hammasining rangi вообще asal ekan. Bitta narsa esimga tushdi. Men bu ruchka boyagi bloknot bor edi, Rozbek. O'shan bilan qo'shib kelgan. Bloknot raspakovkam tugadi. Hammaga e'tibor uchun rahmat va eng katta rahmatni Bulkeriga aytib qolaman. Sizlar ham shunaqa chiroyli bloknotlarni bemalol zakaz qilsanglar bo'ladi. Eng muhimi ular e'tibor bilan jo'natadilar.